musodara qilingan pullar, bu bir necha 100 million dollar bo'lishi mumkin. Bu pullar qayerga ketyapti? Shunday bir masalalar bo'ladiki, hamma narsani ham ochiqlash mumkin emas. Bu muhim, ahamiyatli deb hech kim qabul qilmayapti O'zbekistonda parlament a'zolari. Menimcha bunday ta'kid noo'rin. Azizlar, mehmonimiz Eldor Chulakov, O'zbekistondagi taraqqiyot strategiyasi markazining rahbari hamda parlament a'zosi. Xush kelibsiz. Mana siz bu yerda qilgan chiqishingizda qonunchilik sohasidagi o'zgarishlar haqida ham va aynan sizning markazingiz bu borada qanday takliflar kiritgani borasida ham gapirdingiz. Qonunchilik sektorini kuchaytirdik deb aytingiz, qonun chiqarishni. Aynan saylovlar borasida oladigan bo'lsak, masalan, bizga ba'zi shikoyatlar kelib tushdi, joylarda o'z nomzodini qo'ygan nomzodlar, ular mahalliy ijrochi hokimiyatlar, mahalliy ijrochi organlar tasdiqidan o'tolmay yoki ular tomonidan ularning nomlari o'chirilib o'tmay qolganlarni aytishyapti. Mana shu borada siz nima degan bo'lardingiz? Ijrochi hukumatning ayniqsa joylardagi hokimiyatlarning roli katta bo'lib qolmayapti mahalla ham. Haqiqatda O'zbekistondagi islohotlar olib borilayotganda ham institutsional o'zgarishlar bo'ladi. Ya'ni kerak bo'lgan institut tashkil qilinmoqda, kerak emasi albatta tugatilmoqda. Hamda mana shu aytib o'tganingizdek qonunchilik bazasi takomillashib boryapti. Shu nuqtai nazardan saylovga oid qonunchilikka agar qaraydigan bo'lsak, bevosita har bir ta'sir kuchini kamaytirishga qaratilgan islohotlar shu qonunchilikda belgilandi. Shu nuqtai nazardan mana ijro hokimiyatini ham mana shu saylovlarga bo'lgan ta'sirini kamaytirishga ham doir qonunchilikka o'zgartirishlar kiritildi. Ya'ni bu borada partiyalarning vakolati kengaytirildi. Undan tashqari mana shu saylovga oid har bir muammo masalani bevosita sudga olib chiqish imkoniyati yanada kengaytirildi. Shuning uchun mana shunaqangi nojoya harakatlar bo'lganda ular aynan fuqarolarimiz o'zlarining huquqlarini bilish kerakki, ularning huquqlari ayniqsa mana shu agar saylovga oid masalada qaraydigan bo'lsak, sud tomonidan himoyalangan. Shuning uchun ham agar mana shunaqangi holatlar bo'ladigan bo'lsa, bevosita sudga murojaat etish huquqlari borligini aytib o'tmoqchi edim. Mana siz sud tizimini gapiryapsiz va ular himoya qilish kerak deyapsiz, lekin bir necha kun avval Adolat partiyasining raisi bir chiqish qildi. U bir masalani ko'tardi, u ham bo'lsa vodiyda yo'qolib qolgan, 15 sutkaga yo'qolib qolgan Abdulloh ismli yosh yigitning keyin qayta paydo bo'lgani va bu borasida partiya prokuraturadan izoh so'ragani va hech qanday izoh olmaganini aytdi. Demak, hozirda parlament a'zolari, hatto partiya raisi bo'lib turib ham nafaqat ijrochi hokimiyatdan, balki sudlardan ham, organlardan ham qandaydir izohlar olishmayapti. Ularni hali ham muhim, ahamiyatli deb hech kim qabul qilmayapti O'zbekistonda parlament a'zolarini. Endi menimcha bunday ta'kid noo'rin, sababi parlamentning roli tobora kuchayib bormoqda. Buni biz aynan mana shu hukumatni so'roq qilish instituti joriy qilinganligi, o'sha hukumat soati instituti, undan tashqari mana hukumat a'zosi bo'lishdan oldin parlamentga borib turib o'zini dasturini e'lon qilgandan keyin, deputatlarning ishonchini qozongandan keyingina u odam ertaga vazir sifatida, hukumat a'zosi sifatida prezident tomonidan tasdiqlanishi kabi bir qator mana shunaqangi vakolatlar parlamentga berildi. Undan tashqari parlamentning vakolatlariga agar u umummilliy miqyosdagi muammo bo'ladigan bo'lsa, parlament so'rovi bilan hukumatga yoki boshqa tashkilotga murojaat qilish huquqi borligi, agar hududlarga oid masala bo'ladigan bo'lsa, deputat so'rovi bilan mana shu tegishli organlarga murojaat qilish huquqi berilganligini ham alohida ta'kidlashimiz lozimdir. Shu bilan birga tergovda bo'lgan, sud jarayoni ketayotgan masalalarda deputatlarimiz aralashishga haqqlari yo'q, bu qonunda ham belgilab qo'yilgan. Shu bilan birga endi bu masalada albatta masalani o'ziga bog'liq ma'lum bir darajada o'sha huquqni muhofaza qiluvchi organlar sud deputatlar bilan hamkorlikda ishlaganligi uchun ba'zan albatta inson manfaatlari uchun ma'lum bir ma'lumotlarni berib turishlarini ham biz kuzatmoqdamiz. Lekin masalan shu Abdulloh ismli yigitning okrugidagi parlament a'zosi, ya'ni uning deputati
so'rashi mumkinmi? So'rashga haqlimi sudlardan yoki prokuraturadan bizga ma'lumot beringlar, bu mening saylovchim deya. Albatta, o'sha deputat bu masala bo'yicha murojaat qilishi mumkin. Bu masalada endi mani bilishim bo'yicha u bu bo'yicha aynan o'sha hududda deputat murojaat qilmagan. Lekin haqiqatda siz aytdingiz, partiya rahbari murojaat qilgan. Endi boya aytganimdek, huquq muhofaza qiluvchi organlar partiya rahbariga javob bermaganligi bu uni mensimasligidan emas. Bu aynan mana shu o'sha tergovga oid masala bo'lishi mumkin. Yoki endi aynan mana bu Abdulloh ismli shaxs bo'yicha so'ragansiz. Bu bo'yicha endi mahkumlik bo'lgan. Chunki etta bir rasmiy bayonot ham berilmadi yoki u bolani o'zi ham aytmadi. Mana masalan ma'lum bir joyda saqlashtirdi. Hattoki mana joylarda gap ham chiqib ketdiki, balki u o'zining ishi bilan yurgandir, balki qayerdadir dam olayotgandir degan mazmundagi gaplar yoki qo'rqgan bo'lishi mumkin. Lekin aynan mana qat'iy bir masalani o'zi aytmaganligi uchun bu masala mishmish darajasidagi masala bo'lgani uchun menimcha shuning uchun ham prokuratura organlari javob berishmagan. Va oxirgi nuqta, sizning yana shu hisobotingizdan kelib chiqib so'rasam, korrupsiyaga qarshi kurash bo'yicha gapirdingiz va bu bir jadal suratda ketayotganini aytdingiz. O'zbekistonda qanchalik shaffof deb o'ylaysiz? Chunki bu bizga jurnalistlarga unchalik shaffof ko'rinmaydi. Ko'p hollarda, masalan, aytaylik, ko'p shovshuvli ishlarni oladigan bo'lsak, masalan, davlatning yuqori darajali mulozimlarining sud ishlarida shaffoflikni sezmayapmiz. Aytaylik, musodara qilingan pullar, bu bir necha 100 million dollar bo'lishi mumkin. Bu pullar qayerga ketyapti? Kim ular uchun mas'ul? Qandaydir jamg'arma tuzilganmi? Bu byudjetda qanday aks etadi? Mana shular borasida shaffoflik bo'lishi kerakmi va bo'ladimi? Shunday bir masalalar bo'ladiki, hamma narsani ham ochiqlash mumkin emas. Bu o'sha davlat siri bilan bog'liq bo'lgan masala bo'lishi mumkin yoki tergov siri bilan, sud siri bilan oid masala bo'lganda bu ma'lumotlar ochiqlanmaydi. Davlat siri bilan oid masala ma'lum bir yillardan keyin ochiqlanishi mumkin. Tergov sud siri bilan bog'liq masala esa o'sha sud jarayoni tugagandan keyin, sudning qarori rasmiy kuchga kirgandan keyingina aynan u masala davlat siri bo'lmasa, undan keyin oshkor qilinishi mumkin. Shu nuqtai nazardan ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin o'ylaymanki, siz ko'targan masalalar bo'yicha shu pullar, undirilgan pullar qayerga ketyapti, nimaga sarflanyapti, bu agar shu paytgacha ochiqlanmagan bo'lsa, albatta ochiqlanadi. Katta rahmat, janob Tulyakov, rahmat suhbat uchun.